Assalomu alaykum hammaga. Mana fonarimiz Xitoydan kelgan edi. Xitoydan kallasiga yuborib berishdi. Bu bilmayman, eski texnologiyami, yangi texnologiyami. Ko'rib turgan fonaringlar suv bilan tuzni eritmasiga ishlar ekan. Mana oddiy suv ko'rib turganinglar, oddiy suv. Mana ichida ёмкость, mana tuz solib qo'yganman. Mana hozir ko'rsataman. Yonmayapti. Mana ichiga o'sha suvni soldim. Yopamiz. Chaqatamiz. Oh, mana, mana. Qalay, nima deyapti? Tepa tekinga fonarik. Tepa tekinga. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, juda ham яркий. Bittasini bundoq свет ketgan payt osib qo'ysanglar, turaveradi mana. Xitoyliklarning aytishi bo'yicha, shu 2 qoshiq tuzga bu 160 soat yonar ekan.